hazır boraman. Orta başlıq. Marhuma Shaydo Jo'raqulova 1998 yılda tug'ilgan. Shaxsiga oydinlik kiritish mobaynida uni muqaddam sudlangani ham aniq bo'ldi. Qaysi moddalar bilan sudlangan ekan? 131 modda bilan qo'shmachilik qilish hamda fohishalik bilan shug'ullanish 2 marta. Ha, tushunarli. Peshonasiga o'q uzilgan. Jinoyat quroli topildimi? Mana u. Biz uni hojatxonadan topdik. O'sha yerga tashlab ketilgan. Pnevmatik to'pponcha. Kimniki bu? U tungi klub qorovulniki. Eng qizig'i, u uni o'ziniki ekanligini tan olmayapti va xolanki u bizda birinchi gumondor. Uni gapiga ko'ra, to'pponchani kecha yo'qotib qo'ygan ekan. Yaxshi. Bunu ekspertizga jo'natay. Barmoq izlari unga to'g'ri kelsa, ishni yakunlasangiz ham bo'ladi. Xo'p, bo'ladi. Undan keyin ularning o'rtasida nizo kelib chiqqanmi, yo'qmi? Marhumni dushmanlari bormi? Bor bo'lsa, ular kim? Qotillik nima maqsadda sodir etilgan? Shularga ham oydinlik kiriting. Bajariladi. Agar kuzatuv kameralariga jinoyat tafsilotlari tushib qolgan bo'lsa, aynan bunday bo'lardi. Afsuski, tungi klubni bu qismiga kuzatuv kameralarini o'rnatish mumkin emas. Demak, jinoyatchi bino bilan yaxshi tanish bo'lgan yoki puxta reja tuzgan. Nima bo'lganda ham qo'riqchi haqiqatga eng yaqin variant. Uni so'roqqa chaqirtiring. Qo'riqchini. Qo'riqchini chaqirtiring. Shundan boshlaysiz savol javob bo'lishi. Bitta tozasidan qo'ygan. Bugun ham yaxshi bo'ldimi ish qilib? Qatta. Hamma qurul soli kelgan bugun. Hayya, sen gapda gapim bor aytdilar. Abbosdan narroq yur. U band. Yo'q, daraxtga belgi qo'ygandek belgi qo'yib qo'yganman degan. Bular nima demoqchisan? Tushunganing. Avval buqachining ipini mahkam tortib olginda, keyin gapirxonmi? Bu bilan sizga demoqchimisan? Bo'lmasam-chi, turishingga qara, kechigina molxonadan qochib kelgan molga o'xshaysan. Senga qarab gapir. Xo'sh, xizmat opa? Qizim yo'qolib qoldi. Ismi, familiyasi, yoshi nechida? Qachon yo'qoldi? 24 soat bo'ldimi? Tillaboyeva Madina. Yoshi 25-da. Kecha yarim tunda xonasiga uxlagani kirib ketdi. Ertalab turib qarasam yo'q. Bunday vaziyatlar tez-tez bo'lib turarmidi? Yo'q, unaqa odati yo'q edi. Mandan bir so'roq ostona xatlab chiqmagan.
qayerga borsa ham etib ketardi. Sog'lig'i joydami? Masalan, ruhiy buzilishlar, oyparastlik yoki bo'lmasam psixotropik moddalarni qabul qilish. Yo'q. Bunaqa narsa yo'q edi qizim, juda sog'lom. Umuman ichgan chakkalarni yomon ko'rardi. Yaxshi. Har ehtimolga qarshi biz tibbiyot birlashmalariga xabar beramiz. Har xil vaziyat bo'lgan bo'lishi mumkin. Balki birorta shifoxonaga tushib qolgandir. Voy, seni meni qo'rqitma. Balki unaqa emasdir. Bizga qizingizning rasmini hamda alohida belgilari haqida ma'lumot berishingiz kerak. Mayli, xo'p, ish qilib topilsa bo'ldi. Opa, savolim uchun uzr. Balki qizingiz birorta yigit bilan, endi yosh qiz ekan, sevishib, orzu-havosiga berilib, uzoq-uzoqlarga qochib ketgan bo'lishi mumkinmi? Faoliyatim davomida bunaqa vaziyatlarni ko'pini ko'rganman, shuning uchun so'rashga majburman. Yo'q, mana qizim bunaqa emas. Ha, to'xtang, shoshmang. Yaqinda qizim Mustafa degan yigitga unashtirilgandi. Bir iki kundan keyin o'zidan o'zi unga tegmayman deb turib oldi. Balki o'sha Mustafa qochib ketgandir. Mustafa deng? O haqda yana qanday ma'lumotlarga egasiz? O'zi bugun darsim bor edi. Haliki oyim qo'yardi, qo'ymay chiqarib yubordi. Menga qolsa hech qisi yo'q, Madinaxon. Bu to'ydan oldin ko'rishib, gaplashib, tanishib olishimiz kerak axir. To'g'ri, lekin baribir noqulay. Uyalamanda. Qizimsiz. Havodam degani, bo'lajak turmush o'rtog'idan ham uyaladimi? Keldim. Tanish, men yangi keldim. Yozgandan Rustam, Mustafa. Sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Ha, albatta. So'rayveringlar, Madinaxon. Haliki ko'pchilik bolalar ichadi, chekadi. Shunga siz ham Yo'q, Madinaxon. Men ichmayman ham, chekmayman ham. O'zi ichgan odamni ko'rsam, asabim buziladi. Urgim keladi. Endi noto'g'ri tushunmang. Chunki sigaret hididan allergiyam bor-da, shunchaki so'radim. Nima balo bu, arzonimi? Ofitsiant qani, ofitsiant? Voy. Namuncha dediz nozik. Nozikligi nozik-ku, lekin ichkiligini farqiga boraman-da. Mani ham savollarim bor edi sizga agar qarshi bo'lmasangiz. Xo'p. Instagram, Telegram, Bingo, shunga o'xshagan saytlarga kech kirasizmi? Yo'q, o'zi Telegramga zo'rg'a vaqt ajrataman. O'qishim borligi uchun. Bo'lmasam unga ham kirmasdim. Ha, o'zi biluvdim. Telegramingizga rasm qo'ymaganingizdan ham. Qizlar masalasichi? Voy. Bilasizmi, o'zi qizlar bilan ko'rishishga sal xijolat bo'laman, lekin siz birinchisiz. Birinchi marta uchrashuvga chiqib o'tiribman o'zi. Aytgancha uylanasiz deb eshitdim, jonim. Kayfiyatim bizni qo'y. Oyim uylanasan deb turibdi. Uylanganingizdan keyin bizga vaqtingiz ham bo'lmasa kerak. Nima degani? Kun kun xayolimda san-ku. Yora olayim buni chizsin. Kim bu? Tanisam. Oyog'ing chirib otlar, katta xolingni uyda bassan. Menga buyura beradi. Hali tug'ilmagan. Bor, ishingni qilgan.
Aslında sen otenin kucağına oturuşun gerek. Şun bari. Değil mi? Değil mi? Bo'yningizdagi tatuirovkani qayerda o'rdirgansiz? Klubda. O'sha siz qidirib kelgan Armani klubda. Orqasida xonasi bor. Demir degan bola uradi. Ma'nosi bormi? Ma'nosi bor. Yengillik degani. Mustafa. Bugün ikkita ish bo'yicha tergov qilinasiz. Biri Madina Tillaboyeva, yana biri esa Shaydo Jo'raqulova. Birinchi savolim. Madina Tillaboyeva bilan munosabatingiz qanday edi? Oddiy. Unigadir nikoh imzosini orqaga qaytardi. Besababi? Ha. Sababini so'rasam, sizni klubda dugonalarim ko'rib qoldi. Boshqacha nega qilgandim? Siz menga to'g'ri kelmaysiz deb bir ikki o'zini olib qochdi. Shu bilan ko'rishganim yo'q. Vafot bekor bo'ldi, to'g'rimi? Nima? Balki siz ataylab undan o'ch olish maqsadida o'g'irlab ketgandirsiz. Niyatingizga yetsangiz, u sizga tegishga majbur bo'larmidi? Yaxshi qiz. Agar uni o'g'irlab ketganimda, o'sha to'yim bo'lgan bo'lar. Uni o'g'irlaganim ham yo'q. O'sha kundan boshlab ko'rganim ham yo'q. Unda Shaydo Jo'raqulova haqida nima deya olasiz? Shaydo Jo'raqulovaligini men sizdan eshitdim. Lekin Shaydoligini bilaman. Taniyman uni. Klubdagi kepaliklardan biri. Madinani shu kepalakdan biriga almashdingizmi? Gaplaringiz shunchalik charkashki. Nima demoqchi bo'lganingizni tushunolishim odam qiyin. Kimga men hech kimni almashtirmoqchi emas edim. Yaxshi qiz turganda tugga kapalakni tanladingizmi demoqchiman? O'z yo'liga. Buni chaysa o'z yo'liga. Bunaqa tungi kapalaklaringiz ko'pmidi? Siz men bilan o'sha klubdagi qanjiqlar to'g'risida gaplashgani chaqirtirdingizmi? Yoki men Madinaning qayerga yo'qolganini bilmoqchiman. Shaydoni esa nima maqsadda o'ldirilganini sababini aniqlashtirmoqchiman. Meni tushundingizmi? Tushundim. Lekin buni menga aloqasi yo'q. Abbos Xo'ja Akramov. Xo'sh, muqaddam mayda bezorilik, tanaga yengil shikast yetkazish kabi jinoyatlar sodir etgani uchun bir necha bor sudlangan. Tushunarli. Xo'sh, sizga birinchi savol. Qurol saqlashga sizda ruxsatnoma bormi? Unda uni qayerdan oldingiz? Qurol do'konidan oldim. Pulini berib oldim. Muammo bormi? Qurol maxsus tekshiruvdan o'tkazildi. U yerda barmoq izlari aniqlanmadi. Demak, siz izlardan qutulishga uringansiz, to'g'rimi? Men bu gapni 1000 marta aytdim. Yana aytaman. Mani bu ishga umuman aloqam yo'q, tinch qo'yinglar. To'xtang. Nega endi? U bilan orangizda kelishmovchilik yuzaga kelgan haqiqat. Balkim jahl ustida, qolaversa kuchli ichkilik ta'sirida siz undan qutulmoqchi bo'lgandirsiz. Shu vaqtda bizga ichish mumkin emas. Unda nega qotillik sodir etilgan tunda siz bu qoidani buzdingiz? Men sizga aytayapman. Men ichmagan. Sizni o'sha kuni maxsus tibbiy ekspertizadan o'tkazishgan. Mana natijalari. Yaxshilab qarang.
gazli kromatografik uslub bilan tekshirilganda gumonlanuvchining qonida 1.9% etil spirti borligi aniqlandi. Bu esa siz yaxshigina mast bo'lganligingizga isbot. To'g'ri. Lekin meni kayfligimdan, mastligimdan foydalanib kimdir qurolimni olgan. Keyin bo'sh chiqgan. Bo'ldimi, qutuldimmi? Qo'yib yuboringlar endi, men ketaman. O'tiring. Meni savolim hali tugamadi. 2 kundan beri halovatim. Na o'tirganda, na turganda. Uyda meni ota-onam kutyapti. Meni qo'yib yuboringlar bo'ldi. Xuddi siz 2 kundan beri jabr chekib, biz mazza qilib yurgandek gapiryapsiz. Menga qarang. Hazillar o'z nihoyasiga yetdi. Yo shu yerda savollarimizga javob berasiz. Yo siz bilan boshqacha gaplashamiz. Tergovxonada. Har holda gap inson hayot haqida ketyapti. Madina, to'xtang. Madina dedim, bir minut to'xtang. Nimaga potaxona bizdingiz? Nimaga qaytarib yubordingiz hamma narsani? O'zim shunchaki, men darsga kech qolyapman. Xo'p, to'xtang. Nima yoqmay qoldi o'zi sizga? Bunda tushuntirsangizchi? Ukonam aytishi bo'yicha sizni tungi klubda ko'rdik. Nima? Tungi klubda? Ha, xo'p. Ha, shunga nima qildi endi? Icharkansiz, chekarkansiz, qizlar bilan yurarkansiz. Menga qarang, bir minut. Ey Madinaxon. Nima? Bu qip-qizil yolg'on. Men ichmayman ham, chekmayman ham. Rasmingizni ko'rsatdi-ku? Rasmingizni ko'rdim. Sizdan boshqacha insonni kutgandim. Aksi bo'lib chiqdi. Xo'p, shunga nima qildi? To'xtang Madina, gaplashib olaylik. Shayton qiz. Shatta kecha o'rardim-u. Bunaqasi boshqa chiqmaydi. Biz oni ham yugurgani samoxonagacha. Seni bir samoxonaga tortdi. O'zing majbur bo'lib yerga tegasan. Hamali, boradigan joylarga boraylik. Assalomu alaykum. Sizga ham hayronman. Shu tabiyani nimasi yoqadi sizga? Kim? Shaydonida. Kimsanga yoqadi dedi. Har kuni ko'zlaringiz urishtirishlaringizda sezmay deb o'ylaysizmi? Endi ham atay asabingiz buzish uchun har kuni har xil yigitlar bilan kelsa. Bekorchi gaplar yig'ishdi. Bilasizmi, eng alam qiladigan nima? O'shani deb urushmagan odamingiz qolmadi. Nima demoqchisiz o'zi? Maydalashmasdan ochiqcha gapirmang. Shunchaki ko'zingizni oching kattaroq. Atrofingizda shaydodan boshqa insonlar ham bor. Men ko'zim bilan chim bo'lmasin, tushundingmi? Nima qilishimni o'zim yaxshi bilaman. Kecha yegan kaltalaringizdan chiqib qolib chekilibman. Qo'ysangizchi Abbos, kerakmi sizga shu g'alvalar? Menga emas, ularga kerak. Qo'ysangizchi Abbos, to'xtang! Bizdagi ikkinchi gumondor siz. Men? Nega men bo'lar ekanman? Chunki sizni marhumaga nisbatan shaxsiy adovatingiz bo'lgan. Bo'lmagan gap. Men bilan hattoki gaplashmaganman. Jasadni birinchi bo'lib siz ko'rganingiz ham shubhali. Nimasi shubhali? Nimasi? Shunchaki shunday kirganimda o'lib yotgan ekan. Shu. Tungi klub qo'riqchisi Abbos Xo'ja Akramovga eng yaqin odam siz bo'lgansiz. Uning to'pponchasini olishga hammadan ko'ra sizda ko'proq imkoniyat bo'lgan. Yo'q, adashyapsiz. Ekspertiza xodimlari jasadni qonida uyqu dori tarkibida uchraydigan moddani aniqlashgan. Bunga nima aloqam bor? Siz ishlaydigan joyda, ya'ni barda shunday dorini tarkibini o'z ichiga saqlayuvchi idish topilganicha. Muxlatib qo'yishdan menga nima naf? Bizga ham shu qiziq. Alimardonova, menga qarang. O'zingizni go'llikka solmang. Yaxshisi hammasini o'zingiz
aytib berganingiz ma'qul. Yo qattiqroq chora ko'raylikmi? Masalan, bir necha kunga maxsus xonada saqlashimiz mumkin. Bo'pti, bo'pti. Rostini aytaman. Ha, o'sha dorini aldab ichirganim rost. Lekin bu degan men o'ldirdim degan emas-ku. Bundan ko'zlangan maqsad? Sizga qanday tushuntirsam ekan? Bu shunchaki hazil edi. Tushunmadim, hazil? Ha, oddiy hazil. O'xshamadi. Ali Mardonova. Umuman o'xshamadi. Nasıl o'tiribsiz? Ot kelaman. Dam orqamdan chiq, sharmanda qiyurma meni. Faqat urushmay iltimos. O'zim bilaman. Oxir niyatingiz? Shular o'tganchalikchi jonimga tegib ketdi. Qachonki kartina? O'zi doim shunaqa. Mani deb qo'llar urushgan urushgan. Talashgan talashgan. Janjal qiladi. Kinan uyasi bo'lganingdan keyin. Nima san menga hasad qilasanmi? Hasad qilasan. Qo'ysang-chi. Senga faqat rahmim keladi. Farosatli deging uchun. Chunisan-de, Zebo. Sen meni tushuna olmaysan xolasiyam. Agar menga o'xshagan chiroyliroq bo'lganingda edi, menga qanchalik qiyinligini tushungan bo'lardi. Bo'pti, men boring. Anular tag'i urushib bir-birini yeb qo'ymasin. Bor, bor. Mardir. Sabr. O'rta boshliq. Men baribir bir narsani tushunmayapman. Qarang. Yo'qolgan qiz Madinaning yigiti Mustafa. Agar bu qiz bilan jiddiy munosabatda bo'lgan bo'lsa, nima uchun uni tungi klubda muntazam boshqa qiz bilan ko'rishgan? Nimaga asoslanibsiz bilan o'rtasidagi munosabatda jiddiy bo'lgan deb hisoblaysiz? Mustafa'nı boş gumondor sıfatı da ko'rayotganim sababi men tungi klub xodimlari bilan gaplashdim. Undan tashqari u yerdagi ba'zi bir guvohlar Mustafa'nı nafaqat marhum qiz, balki uni dugonasi bilan ham ko'rishganini aytishdi. Men unda dugonasini tergovga chaqirdim. Buni iloji yo'q. To'g'ri, u qizni rasmi bizda bor. Qolaversa, o'sha kuni aynan mana shu qizning sumkasi ham klubda qolib ketgan. Lekin undan so'ng bu qiz umuman klubda qaytib ko'rinish bermagan. Xayr-ihtimolga qarshi men sumkasidagi barcha buyumlarini tibbiy ekspertizaga jo'natdim, shaxsiga oydinlik kiritish uchun. Unda siz bilan bizni qiladigan vazifamiz hozir ekspertiza natijalarini kutamiz. Ha, unga dur yigitni chaqirtiring, men uni qayta tergov qilaman. Yaxshimi? Hozir. Ana, ekspertiza xulosalari kelibdi. Yaxshi. Qani? Men tinchim. Ya. Yo'qolib qolgan qiz. Hamda biz hozir tungi klubda qidirmoqchi bo'lgan marhumani dugonasi. Ikkalasining DNKsi bir xil bo'lib chiqyapti. Ko'ringchi? Bosh. Ekspertiza natijalari ikkalasi bitta odamligini ko'rsatyapti. Bitta odam? İkkalasi bitta odam. Yo'q. Bu qiz bizdan ancha uzoqda bo'lgan chiqdi. Oh, hozir men nima qilay unda? Siz zudlik bilan bu qizni tergovga chaqiring.
Oğlan ne var? Kattan aldın bunu. Abbas ki uğur mu yapsın? Bittik de zorlasın oğlamızda. Instagram'da koyalımız. Çoğuya kaydaramızı bilmiyordu. Atılıp gitmeydi mışkılı bu ne? Atıladı yani fakat kinolada oladı. Boyuncak. Yaxşı. Ma, atıp kur. Çinim sen? Kanak var. Ahat atıp kur, atıp kur oyuncağı bu ma. Bana, ma getirabot. Getirabot. Aa, korkma sen çi, trabot. Bana bu telefonda işleyebilirsin mi? Marhumanın telefonu. Bu yerdeki sonki suratlar sizin fosh qildi. Qanaqa suratlar? Xotiram pas deng. Endichi. Nimaki suratlar hayolimga kelmadi. Hayolingizga kelganda nima? Mana bu to'pponchadagi barmoq izlarini o'chirgandik, ushbu suratlarni ham o'chirib tashlagan bo'larmiz. Bilasizmi, lekin bu befoyda bo'lardi. Nega? Tillaboyeva, yaxshilab o'ylab ko'ring. Shayda Jo'raqulova o'ldirilgandan so'ng uni eng yaqin dugonasi to'satdan g'oyib bo'lib qolsa, tabiiyki asosiy gumon uni dugonasiga tushadi. Bundan chiqdi, o'zimni o'zim sotib qo'yibman-da. Hozirgi kunda jinoyatchini topish ancha oson. Zamonaviy texnologiya, bir necha omillar har qadamda sotib qo'yadi. Men aslida uni o'ldirmoqchi emas edim. Bu baxtsiz hodisa, men aybim yo'q. Aybingiz bor. Jinoyat haqida vaqtida xabar bermagansiz. Agar o'z ixtiyoringiz bilan o'zingizni ichki ishlar bo'limiga topshirganingizda sizga beriladigan jazo yengillashtirilarmidi? Ochig'ini aytsam, endi menga baribir. Qamalib ketishdan qo'rqmayman. Do'konam shaydo, tushlarimga kirishdan, vijdon azobidan qo'rqaman. Nima qilish uchun qandomni kechdim? Endi nima qilamiz, ona qizi? Nima qilib qo'ydik bo'lar? Bilaman oyi, katta xato qildim. Lekin bilasizmi, bolaligimdan buyon otam tashlab ketgan yuragimdagi kemtikni to'ldirishga harakat qildim. Ota mehrini doimo esladim. Adashib shu ko'chaga kirib qoldim. Balkim otam bizni tashlab ketmaganida hammasi boshqacha bo'larmidi? Vaqtida o'sha mehrni ko'rsatganlarida men bunchalik qiynalmasdim oyi. O'sha mehrni ko'chadan qidirmasdim. Qiyin hamma ishimdan afsusdaman. Meni kechiring, oyjo, meni kechiring. Smaqqan do'chdiman.
yetimler başını silab, beva onasiga erlik qilayotgan hurmatli ba'zi bir erkaklar, o'zingizni yetimlaringizdan ham xabar olib qo'ying. Ularga kim mehribonlik qilayotgan ekan?